Assalomu alaykum sportsuzning YouTube'dagi muxlislari va sportsuz sayti kuzatuvchilari. Dangal loyihasining navbatdagi soni bugungi mehmonimiz. Sanoat bo'yicha 1,5 oy oldim bizga mana shu. Og'ir atletika bo'yicha Tokioda oltin oldik. Eski hisoblaganda 420 kilo tosh ko'tarib birinchi o'rinni egallab yangi rekord Akbar Jo'rayev. Yakunlanayotgan yil davomida Olimpiada va Jahon chempionati oltin medallarini qo'lga kiritgan Akbar Jo'rayev. Assalomu alaykum. Akbar, xush kelibsiz. Aha, tashrif uchun minnatdorchilik bildiramiz. Avvalambor vaqt ajratganingiz uchun. Agar tayyor bo'lsangiz, savollarni berishni boshlaymiz. Albatta. Aha. Birinchi savol, bir narsaga e'tibor qaratdim. Bu adashmasam, bu siz birinchi katta intervyuingiz, video intervyu. Bunga qadar bunaqa katta intervyu bo'lmagan siz bilan. Shu bois meni fikrim bo'yicha kuzatuvchilarga aslida orqaroqdan boshlab kelganimiz adolatdan bo'ladi. Akbar Jo'rayev nechanchi yil va qanday oilada tavallud topgan? Bo'stonliq tumani, Soyliq qishlog'ida tug'ilganman, o'rta oilada. 1999-yil. 1999-yil 8-oktyabr. O'rta oilada tug'ilganman. Ota-onam oddiy ishda ishlagan. Adam oddiy ish, onam uy bekasi bo'lgan. Akam sport shkolada o'qigan, o'sha yoshligimizda. Ortangizda necha yosh akangiz bilan farq? 5 yosh. Akangizga o'sha qiziqib, shu og'ir atletika bilan shug'ullangan ekansiz. Oldin kelib kelgan shu sportga. O'sha akam orttirib, meni qiziqib, shu sport turini tanlaganman. Ko'p qarshi bo'lishgan uydagilar. Nima uchun? Shu oila bitta sportchi yetadi. Boshqa kasb tanlab yetishgan uydagilar. Doktor bo'lishi, boshqa sport turlarini yetishgan. Lekin mana shu sportga qiziqib, uydan qochib kelganman. Qarang, mana o'sha Soyliq qishlog'ida siz shug'ullangan o'sha zal deymiz-ku. Zal juda og'ir ahvolda. Hozir ham, avval ham juda og'ir ahvolda bo'lgan. O'sha zal haqida aytib bersangiz. Ko'p sportchilar chiqqan zalda. Masalan, akam Osiyo chempioni, Doston Yoqubov chiqqan. Jahon chempioni. Jahon chempioni. Undan keyin men chiqdim. Zal undan qilganda ko'mirxonada barpo etilgan zal. Oddiy zal edi. Oldin ko'mirxona bo'lgan. Undan tozalab, pamos qo'yib, trenerman. Nechta shu shtanga bor edi o'sha yerda, shu siz shug'ullanayotgan paytda? 3ta dona. 3ta dona. Unda bittasi o'g'il bolalarga, ikkitasi jenski. Yo'q, bitta dona o'g'il bolalar uchun. Butun seksiyada shug'ullanayotgan yigitlarga bitta. Mana ko'ryapsizmi? Olimpiya chempion, Olimpiada g'olibi bo'lish uchun ko'p narsa kerak emas. Mana aytingchi, Ruslan Nuriddinov 2016-yilda Olimpiada g'olibligini qo'lga kiritdi. Siz shu oltin medalni hamyurtimiz qo'lga kiritayotganini televizor orqali tomosha qildingiz. Nima bo'ldi ichingizda? Xayolingizda bormidi 4 yildan keyin shu shohsupada men bo'laman degan fikr? U payt ko'rib havas qilganman. Lekin shu 4 yil ichida menda naqa sportga chiqmaydi deb o'ylaganman. Tayyorgarlikda yetib borolmayman deb o'ylaganman bu. Vazinga. Aha. U payt boshqa vazn edim, kichkina vaznda. 85 kilo vazn edim. Ruslanga 105dan chiqqan. Kichkina bo'lganman. Qarang, siz 2018-yildan boshlab deyarli har bir o'tgan musobaqalarda medallarga ega bo'lgansiz. Keling eslab o'tamiz. Shu 2018-yil jahon chempioni bo'lgan, yosh o'rtasi jahon chempionati bo'lgan. O'shanda kumush medal qo'lga kiritib, o'shandan keyin trenovkalarni yana kuchaytirganman. Kuchaytirish qanaqa bo'ladi trenovkani? Ya'ni mashg'ulotni kuchaytirish uchun masalan, bungacha bo'lgan mashg'ulotingizda undan keyin nima qo'shilgan? Shuni tushuntirib bersangiz. Trenovkani ko'proq qilganman. 2018 jahon chempionati bo'lgan, katta o'rtasida. O'shani qattiq trenovka qilib, tayyorgarlik qilib, o'sha musobaqada ham yutqizib qo'ygan, safedagim chiqqanman o'sha musobaqaga. Lekin yutib ketganman. Va revansh bo'lgan. Uni yutib, u hatto medal olmaganda u payt. Osh payt kattalar ham yutib qo'yganman Rokda, pas ko'tarishda. Oltin medal qo'lga kiritganman. Olimpiadaga tayyorgarlik qachon boshlandi va buning uchun nimalardan voz kechishga to'g'ri keldi? Olimpiadaga 2019-yilda boshlandi.
Oho. O paydam. İtsam mı? İtsam mı? Etin, etin, etin. Yani otom kaç koyandı? Şu 2019 yıl, yılı başladı. Kaç koyan olsun? O şüphet bizde çetli bu gemin değil mi? Kelo mu gelsiniz? Ki gemi, iki gündeki mi? Ki gemi. Siz Cahan Şüphiyatı da siz dediğiniz gibi olanı ötkerle bir yolu. Yo. Bizde tergeli boşa gelip ayıttığımız Ankara'da 2019 yıl çetki çıkı gitgenimiz bu oraya. O şüphet bu gen. Yine kaç ki gemide. Siz gibi bunu yetişme gene? Yo, yetişken olsun. Bir yer bu gemide. Bu kanaka bu juda og'ir hisladi. Meni o'shanga bir necha daqiqa vaqt ajratsak, sanan uydan chiqib ketayotganingizda sizni kuzatgan otangiz qaytib kelganingizda bo'lmasa. Nima u vijdon azobi va shunga o'xshash hislar o'tmaganmi oxirgi kunida yonida bo'la olmaganingiz uchun? Sportga oldi gaplashgan bunda. Yaxshimidi ahvollari? Yaxshi. Ko'p yetarlidi. 2018 yil ham jahon chempioni bo'lib kelgan paytiman. Shu bitta olimpiadadan yutsang, hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Keyinchalik. Uy, mashina, shunaqa narsalar aytganda. Mashinalarimiz yangi. Deb aytganda o'sha paytda. Havas. Nima deydi? Harakat qilish kerak, shu olimpiadada yutish kerak deb aytganlar. O'shanda ham shu sport tashlab olmaganman deb kelganimdan keyin 2-3 kundan keyin qaytib ketganman chetga. Siz marakani 2-chi kuni keldingiz. Va yana qaytib ham ketdingiz orqaga keyin. 3 kundan keyin qaytib ketdim. Shu harakat shu adam niyatini amalga oshirish uchun qaytib ketdim. Alpada tayyorgarlik qilib. Oh, bu dahşet ki bu. Bu kal kalış gerek. Doğrusu bilesin mi bana kop sporçlu şu depresiyeden çıkıp git olması ruhan tayar geldiğim ciddi kop narsanı hal kaladı. Barbar kaç durman adı karındaş uruğulayam siz 3 günden sonra teşekkür etkeniz ki negatif münasebette bu mu gelmiyor bu vaziyette? Hoş bettim. Halim ki geldi sportta. Taşımakçı bu yani. Hatta taşımam ki etmakçı bu yani bu sporda. Ondan mı oldu? Bugün ki geldi mi? Kupla. Siz küçük ne farzansız? Benden. Kit oğuldu falan. Öyle de kit oğulmuş. Ben ne mi? Kaysa kuç sizi aldın ki başla gen bu vaziyetten çıkıp geçişizdi. Şu Alper'e çıkış ki uzak. Otan sabah çıkıyor da böyle mi? O şey gaplar ha? Şu amalga oshiraydi harakat qildim. Va olimpiada oltin medalini qo'lga kiritdingiz. Tayyorgarliklar davom etdi. Keling olimpiadada medallar surib turamizda. Mana shu tayyorgarlik bu ancha muddat tayyorgarlik ko'rgan ekansiz bu narsaga. 3 yil. 2020 qoldirdi ham bu. Karantin bu. 2020 3 yil bo'ldi. 3 yil qarang. Shu 3 yil davomida og'ir atletika sport formasini saqlab turish uchun nima qilish kerak? Ko'proq rejim qilish kerak. Va bu har kuni mashg'ulot degani. Har kun. Bir kun, ikki kun qoldirib yuborish mumkin emas. Misolda kichik karantin bo'ldi. O'sha paytda bizda uy ketmadik. Mana shu zalda qoldim, mana shu zalda o'zida trenovka qilib, o'sha yerda yotib trenovka qilganmiz. Hammamiz, lekin 2-3 bola. Tayyorgarlik qilganmiz. Trener bo'lgan. Qarang. Keyin men olimpiada boshlandim. Siz 2-chi urinishda toshni ko'tara olmadingiz. Va qaysidir jihatda chempionlik uchun oltin medal uchun imkoniyat raqib tomonga o'tib ketib qoldi. Raqibingiz Armanistonlikmidi? Shu yigitga o'tib ketib qoldi imkoniyat. Yutqizib turgan edi. Yutqizib turgan edingiz. Endi aytingchi, mana shu vaziyatda nimalar o'tdi xayoldan? 2-chi urinish ketdi, 3 yillik mashg'ulot, hatto dadezlarni 3 kundan so'ng shu olamda o'tganlarni yonida bo'la olmadingiz, kelib 3 kundan so'ng yana qaytib ketdingiz. 2-chi urinish o'xshamadi. Nima bo'ldi o'sha payt xayolingizdan? Shu odam niyatini amalga oshirish orzu qilganlar, shu olimpiadada yutishim kerak. O'sha xayolim kelgan. To'g'ri aytaman. Mana 3-chi urinishda to'g'ri mashg'ulotlarda bundan balandroq ko'targansiz.
Lekin musobaqa bilan mashg'ulot farqi bor-da. Sport tilida musobaqada ko'ra, mashg'ulotda ko'ra musobaqa qiyinroq bo'ladi bizga. Chunki musobaqa fayt bestasi emas. Shu tomonlar bor. Ham musobaqada 3 marta imkoniyat yo'la. Dast ko'tarish 3 marta, siltab ko'tarishdi. Faqat 3 marta bo'ladi. Qo'shib bermaydi. Shu tomonlar bor. Yana bosdi, xato qilishdan qo'rqib ham odamlar hayajon ham kuchayadi. Misol, zalni ko'p ko'tarib turib, musobaqaga chiqmaydigan odamlar ham bor. U zaldagi u boshqa, musobaqada boshqa. Musobaqada boshqa. Mana qarang, bu yana olimpiadaga qaytamiz, shu ikkinchi urinish o'xshamadi. Uchinchisida masalan sport tilida aytganda o'z bo'yingizdan balandroq saklashga to'g'ri keldi-da. O'sha vaznga anaqa deyiladi, buyurtma berildi-yu, qay darajada ishondingiz ko'tara olishingizga? Bilarmidim, masalan, 3-chi patxotam trenerlarga o'zim aytdim, masalan, 237 chiqaman. O'zingiz aytdingiz. 234 chiqqandan keyin ko'taramiz 234, 230. Trenerlar shu, biz o'zimiz chiqamiz deyishdi-da. Yo'q, o'z boshqa yerga ko'taroq yerga chiqaman deb aytdim. Bu va bank. O'zimga ishonch foyda bo'ldi. 237 ni ko'tardingiz. Raqib sizni kutib turdi adashmasam. Sizga dan kelib chiqib toshiga buyurtma berdi. 238 chiqdi. Ko'tara olmadi. Keyin 3-chi patxot 240 chiqdi, men ko'tara olmadim. Masalan, olimpiada oltin medaliga ega bo'ldingiz. Kimga qo'ng'iroq qildingiz birinchi? Birinchi onamga. Nima dedingiz? Rahmat aytdim. Tarbiya katta qilib tarbiyalashganiga. Osha. Adamni amalga oshirganiga xursand bo'lishdi. Agar o'sha payt telefon deyilgan fantaziya-ku bu barbaramda endi bu katta yo'qotishdi. Bu aslida dadangizning orzusi bo'lgan. Bu orzuning egasi boshqa edi. Agar kimdir kelib, deylik, sehrli telefonni berib, dadang bilan 30 soniya gaplashish imkoniyating bor deganda nima degan bo'lar dadangizga? Tushundi. Niyatingizni amalga oshirdim, orzuyingizni rahmat aytgan bo'lardim. Qaysi vaziyatda dadangiz yo'qligi seziladi sizga? Qarda? Qarda? Qarda. Masalan, esim tushadi. Moshina qayda ketayotgan paytiman, moshina o'tirgan paytiman. Nimaga aynan moshinaga? Dadangizga berish niyat qilganmidingiz buni? Endi aytganlarda o'zimiz bo'lgan payt oddiy moshina bo'lganda endi uyimizda o'sha Jiguli shunaqa moshina bo'lgan Jiguli o'sha oldi turganimizda xudo xohlasa boshqa moshina olamiz albatta yutib kelsang deganlarda va siz olimpiadadan yutib keldingiz lekin dadangiz yo'q edi albatta yutib keldim uy moshina mana olimpiada oltin medali uchun nimalardan voz kechishga to'g'ri keladi. Aslida xalqimizda bor-ku, sportchilarga juda katta pul beriladi, bular juda katta pul oladi degan fikrlar baribir noto'g'ri-da. Ko'rib turibmiz, sportchi nimadan voz kechadi buning uchun. Mana qarang, olimpiada oltin medalini qo'lga kiritdingiz-a. Akbar Jo'rayev men yozimda bor Instagramingizda qanaqadir 3 kunda odamlar soni ko'payib ketdi. Hozir boshda Instagram to'lmaydi dedi. Keyin nima bo'ldi olimpiada chempionligidan keyin? Mana shu bir kundan keyin o'zi sirasi oshib ketdi. 17 mingdan bo'ldi. Instagramdagi followerlar soni oshgani o'z yo'liga. Lekin 200 ming dollar pul, uy, mashina, mashhurlik bu 1939 yilda tug'ilgan bola uchun tengdoshlaringiz endigina oliygohda o'qiyapti, endigina orzu qilishni boshlayapti. Siz hamma orzulariga erishib bo'ldingiz. Bu farqi bor-da, harakatdagi inson bilan manzildagi insonning. Mana shunday vaziyatda juda ko'p men Muhammad Qodir aka Abdullayev bilan bo'lgan suhbatda olimpiada chempioni, Sidney olimpiadasi chempioni, birinchi o'zbek oltin medalni qo'lga kiritgan inson. Shu inson bir gap aytgandir-da, men olimpiada g'olibi bo'lgandan so'ng atrofimda yomon insonlar ko'payib ketdi. Biz sodda bo'lganmiz, bilmaganmiz, ularga ishonib men hayotda juda ko'p xato qildim dedilar-da. Sizda ham shunaqa insonlar ko'payib ketmadimi birdan? Kecha sizni mensimagan, kecha siz bilan so'rashmagan insonlar bugun aka bo'g'isi kelib qolgandir, balki uka bo'g'isi kelib qolgandir. Men sizga odamlar bo'lgan oldim. Shalpiyada keyin ko'pchilik yozdi, tabrikladi. O'sha men sizga odamlar. Ko'p qizlar ham yozdi.
Karende mana mashhurlik nima o'zi? Mashhurlik. Siz nimada uni sezasiz? Qiyinchilik. Ya'ni zo'r shu mashhurlik qiyinchilikni yashar hammasi. To'g'ri. Qarang. Og'ir atletikada olimpiada g'olibisiz. Ortga qaytdingiz. Sizda hamma narsa bor. Mana shu o'sha musobaqada g'alaba qozonganingiz uchun berilgan katta summa bor, $200,000. Buni nimaga sarfladingiz? Bu biznes ochdingizmi? Yo qanaqa do startupga pul tikdingizmi? Qanaqa buni sarfladingiz bu pullarni? Azginasini. Qiynalganlar berdim. Azginasini. Qolganini esa biznes qilmasdan yo'q qo'ydim Toshkent shahrida. Nechta? Ikkita dona. Ikkita dona. Ikki xonalidan ikkita. Demak, ancha kattagina pulni xayriya qilgansiz. Olimpiada oltin medali. Chempionlik. Lekin bunga qadar bosib o'tiladigan yo'l bordi. Mana shu yo'llar davomida siz eng ko'p uchragan qiyinchilik qaysi bo'lgan? Qaysidir kun bo'ladi-yu, shu menga kerakmi, deb qo'l siltab yuborgisi keladi har qanday insonni. U o'z sohasining ustasi bo'lsa ham. Ana shunaqangi vaziyatlarda nima motivatsiya berdi sizga? Oxirigacha maqsad uchun kurashishga. Eng qiyin payt yoshligimda bo'lgan. Ya'ni qani eslaylik shuni. Uyda pul bo'lmay qolgan payt bo'lgan. Hakim o'qishda bo'lgan payt, odam chet elda bo'lgan payt, ishlagan ketgan payt uyda onam bilan men bo'lganmanda. Chet elga qayta ketganingizda ishlagan. Rossiyaga ishlagan ketganda. Rossiyaga. Qora ish qilish uchun. Endi oila boqish uchun. Akam, bir akam o'qish uchun ko'proq pul ketgan. Va siz oyingiz bilan yolg'iz qolgansiz. O'sha paytam pul bo'lmagan, endi qaydada? O'sha paytam ishlab ko'chada ham ishlab ham trafikka qilib olib kelyapman deydi. Hech mayli bu soat qanchalik o'rin qanchalik o'rasiz. Kiyishga narsa topa olmasdan och qoringa uxlashga to'g'ri kelgan kunlar ham bo'lganmi? Bo'lgan, endi bo'lmagan, lekin. Yo'q, oddiy ovqat yeganmizda. Go'sht yo'q, endi bo'lsin. Shu paytdan bo'lgan. Lekin o'shalar hali esdan chiqarmayman o'sha paytlar. Qachon yodingizga tushadi o'sha paytlardagi qiyinchiliklaringiz? Boshlanib ketadi keyin. Yo, masalan bo'ladi-ku, g'oliblar muhokama qilinmaydi degan fikr bor-ku, ya'ni g'olib bizning tilda aytganda ularga hamma narsa yarashaveradi deymiz-ku. Siz nimalardan tiyasiz o'zingizni haligacha? Pulingiz yetadi, ola olasiz. Yoki shu narsani o'zingizga o'zingizga sotib olishga yoki shu narsani xarid qilishga, shu narsani iste'mol qilishga pulingiz bor, yetadi. Lekin kechagi kunga bitta qarab, yo'q, men buni qilishim kerak emas deb nimalardan tiyila olasiz hozirgi kunda? Imkoniyatingiz bo'lsa ham. Ko'p narsa. Uchtasini sanaylik. Ko'pga juda ko'p narsa kirib ketadi, dechagi. Har xil narsalarga, masalan, ichkilik qizlar naqa narsada ishlatmayman umuman. Ham yaqin ham bo'lmayman. Uzoqmanda. Yana. Mana birinchisini o'zidan ancha pul tejab qoldingiz. Pulni o'ylab ishlataman hamma narsaga. Qara, o'lchab. Pul ko'pdi, hammasi ishlab tashlamayman. Va albatta sizni bunaqa ehtiyotkorligingiz sababi ham o'sha yoshlikda, bolalikda ko'rgan qiyinchilikka borib taqaladi. Esdan chiqmasganda. Chiqmaydi. Lekin ba'zilar tez unutib ham yuboradi-da. Xalqimizdan fikr bor-ku, abetdan, ya'ni tushlikdan keyin boyib ketgan millioner degan. Shu 15 misol. 15 ming pul uchun biz ertabdan kechgacha ishlaganmiz. Nima ishlagansiz? Hamish. O'sha soddaroq tilda aytganda mardikorchilik ham hattoki. Bizoxir. 15 ming so'm uchun. U payt bizlar uchun. Qotti pulidi. Siz o'zingizni boy inson deb hisoblaysizmi? Boyman. Onam bor yonimda, akam bor, yaqinlarim bor. Demak, boylikni shunda o'lchaysiz. O'sha man boyligim. Keling, yana karyeringizga qaytamiz. Mana aytib o'tdingiz, siz o'sha katta bo'lgan qishloq. Shu qishloqda bitta donagina shtanga bor zalda. Ko'mirxona bo'lgan oldin tozalangan, bitta dona shtanga bor.
Ve mana shunaqangi shtangasi bo'lsa ham siz olimpiada g'olibligigacha yetib keldingiz. Demek og'ratli etikada shart-sharoitlarni yaratib berish u birinchi o'rindagi vazifa emasmi? Yoki shart-sharoitlarni yaratib bersak bizda Akbar Jo'rayevlar ko'proq bo'ladimi? Chunki tan olish lozim, yurtimizning barcha viloyatlarida professional shu sport bilan shug'ullanish uchun zallar yetarli emas. 35 million aholi uchun bu juda kam. Sharoitlar yaxshi bo'lsa agar sportchilar ham ko'proq chiqadi. Lekin uncha bo'lmasa, sharoitlar yaxshi bo'lmasa, kamdan-kam chiqishi mumkin. Ustadan bitta chiqadi. Mana aytyapsiz, 300dan bitta, 1000dan bitta chiqadi deb. Mana shu 1000dan 500 ta chiqadigan darajaga ham chiqarish mumkinmi shu sportni? To'liq o'z masalan O'zbekiston hukmronlik qiladi shu sportni. Masalan qaysidir payt bo'ldi-ku, boksda biz hukmronlik qildik-ku butun jahonda. Olimpiadadami, jahon chempionatimi, Osiyo chempionatimi biz birinchi raqamli bo'ldik-ku. Yangi islohotlar yordamida og'ir atletikada ham shunaqa bo'lishimiz mumkinmi bayroqdor? Va nima qilishimiz kerak uning uchun sizning fikringiz? Ko'proq bolalar qiziqtirish kerak. Yangi zallar ochib, yangi shtangalar qo'yib, yaxshi narsalar qo'ysa bolalar qiziqaveradi, ko'proq keladi. Mashg'ulotlar yaxshi. Ham sportga ko'pchilik keladi. Mana siz aytib o'tdingizki, 2016 yil Ruslan Nuriddinov oltin medalni qo'lga kiritayotganda men hatto orzu ham qilmagan edim 4 yildan keyin men chempion bo'laman deb. Va mana ortda qolgan jahon chempionatida siz Ruslan Nuriddinovni ortda qoldirib oltin medalni qo'lga kiritdingiz. Bu qanaqa hislar? O'z jamoadoshingiz bilamiz o'rtangizda juda ham yaxshi munosabat, do'stona aka-uka munosabati bor Ruslan aka bilan. Ularni mag'lubiyatga uchratish qanaqa bo'ldi? Bu musobaqaga juda qattiq tayyorgarlik qildim. Mana chet el chiqib ketdik biz ko'yga. Ha, xorijda mashg'ulot o'tib keldinglar. Chunki olimpiadadan keyin ko'p joyga chaqirishdi, televideniye. Formada chiqib ketdim ancha. Formada chiqib ketdingiz hatto. Ves ham yo'qotdim ko'p. Ves yo'qotdim degani jarak ozib ham ketdingiz. Ko'p joyga borib keldim, viloyatlarga bordim. Chaqirishdi o'sha payt. O'yladim-da. Chiqmasam ekan shu jahon chempionatiga. Hatto ikkilanib ham qoldingiz. Mushoq bo'ldi. Mana 20 kun oldin ham boshqa o'ylab turdim. Ikkilanib. Masalan, albatta YouTube kelib jahon chempionatiga yutqizib qo'ysa, boshqacha o'ylashadi odamlar. Gapiradi. To'g'ri, chunki reputatsiya. O'zidan ketib qoldi, boshqa narsa aytadi. To'g'ri, to'g'ri. O'sha tomonlar o'yladim-da. Bitta qarorga keldim, shu harakat qildim, borimcha kuch berib, shu musobaqaga kelib, oltin medal qo'lga kiritdim. Yo, oltin medal mayli. Bu oltin medal uchun Ruslan Nuriddinov mag'lubiyatga uchradi dedi. Bu narsani to'g'ri endi aql-kechirlik munosabati yaxshi, lekin raqobat bor joyda o'sish bo'ladi, to'g'ri. Lekin bu raqobat munosabatlarga zarar yetkazmaydimi? Yo'q. Ruslanga ko'p narsa o'rganaman. O'rgatadi. Mana o'rganadi masalani. Shunaqa tortib qilamiz. Aha. O'zi ham yaxshi bo'ladi. Raqib bo'lsa, oldingizda ishlasa, unga qarab siz ham ishlaysiz. Yo'q, u sizga qarab ishlaydi. O'shani o'sish bo'ladi. Demak, har bir mashg'ulotingizda dunyoning eng kuchli 3 ta og'ir atletika desam, bittasi bilan mashq qilish imkoniyatiga egasiz, unga qarab turib. Albatta, joyda tortib qilamiz. Birga. Aha. Oltin medal qo'lga kiritganingizdan so'ng Ruslan aka nima dedilar sizga? Har holda sobiq olimpiada g'olibi ham oxirigacha harakat qildi, kurash bo'ldi, har jab qildi. O'sha 3 ta aspekt xohlagan emas, oxirgi podxod 242 chiqdilar, shu ko'tarishlarni. Ko'tarsalar siz kumushga, ular oltinga ilinardilar. Yo, talchukda faqat oltin medal oladilar. O'sha ularda oltin, sizda kumush bo'lardi. Xohlagan emas, rekordni yangilashlarini. Ko'tara olmaganlardan so'ng oldilariga borib, ichkariga kirib kelgan payt quchoqlab, tabriklab, ular tabrikladi mani. Shunaq bo'ldi. Demak, ikki o'zbek yigiti oltin medalli hech qanday muammosiz bo'lishib oldi. Agar yutganlarida xursand, xafa bo'lmasdim. Xursand bo'lardim, chunki bu yil ham Osiyo chempionati bo'ldi o'zimizda. O'shanda kumush medal qo'lga kiritdim. Sizlarga to'siq qo'ydim o'sha paytda. Alfredo oldi.
Ostonakiga yengilganingiz bu Osiyo chempionatida. O'ziga xos raqobat, ichki raqobat bu biz uchun juda ham yoqimli. Biz masalan tashqaridan tomosha qilib mazza qildik. O'shundan keyin ham o'zimga yana nima deydi? Motivatsiya. Motivatsiya bo'ldi. Albatta oldin bir tayyorgarlikni qattiq ko'proq qilish boshladim. Yaqindagina yakuniga yetgan jahon chempionatida oltin medal qo'lga kiritdingiz. Va bu oltin medal uchun mukofot puli qancha? Oltin medalga $12,000. Davlat tomonidan to'lanadi bu pul. Davlat tomonidan. Kumush medalga $6,000, bronza $3,000. Aha. Bundan keyinchi davlat davom etadimi? O'z sportchilarini to'liq ta'minlashda yoki qanaqa bo'ladi bu yoq? Masalan, keyingi jahon chempionatigacha. Yo'q. Kontrakt tuziladi har bir sportchiga, medal olgan sportchiga. Jahon chempionatida keyingi jahon chempionatigacha oylik to'lashadi. 1 yil. O, yaxshi kelishuv. Xo'p, oylik miqdori qancha bo'ladi bu? Agar siz 6 medal olsangiz, 6 medalga $20,000 oyiga. Har oyda $20,000 o'tkazib beriladi. Kumush medalga $15,000. Bronzaga $10,000 taxmin qilib ko'ramiz. Bronzaga $10,000. Qarang, demak, davlat o'z sportchilarini 1 yil davomida qo'llab-quvvatlaydi va keyingi yil agar natija ko'rsata olmasa, bu oylik berilmaydi. Kesiladi. To'xtaydi hatto. Kesilgan to'xtaydi. Endi kessa ikkiga bo'linadi, yo nimadir qoladi, keskanda qolmaydi. Medal bo'lmasa to'xtaydi sirasi. Aha. Mana qarang. Yosh sportchilar, masalan, juda ko'p, masalan, yosh bolalarni ota-onalari yoki shifokorlar ham aytishadi, og'ir yuk ko'tarma, bo'ying o'smay qoladi. Grizzly bo'lib qolasan va shunga o'xshash har xil fikrlar bor-ku. Og'ir atletikaga endi kirib kelayotgan 6-7 yoshli bolalar bu narsadan qanday saqlanadi? Siz shu yo'lni bosib o'tgan odam sifatida aytingchi. Trener gapi ko'proq quloq solish kerak bu yoshlida. Va yoshli bola sho'x bo'ladi-ku, og'ir narsa ko'tarmoqchi bo'ladi sirasi. Tezroq bo'lsin. Tezroq ko'tarilay deb. Nima qilish kerak emas. Sekin-sekin chiqish kerak. Yoshli. Siz bu sportni eng xavfli sport turi deb ayta olasizmi? Xavfli emas endi. Qiyin. Qiyin sport lekin bu. Boksdan qiyin. Boks boshqa sportlar qiyin ancha. Nimasida qiyin? Qatida seziladi buni qiyinligi? Masalan, boksyorlar musobaqada oldin ko'p tayyorgarlik qilishmaydi deb o'ylayman, nima? Bizda sport lekin bitta jahon chempionatiga bir yil tayyorgarlik qilamiz. Agar bir hafta musobaqa o'tkazib, mashg'ulot o'tkazib yuborsangiz nima bo'ladi shu jarayon, rejimmi? Forma chiqib ketadi. Bir haftada chiqib ketiladi hatto. 3 kunda chiqiladiz. 3 kunda. Uni o'rnini to'ldirish uchun qo'shimcha qancha vaqt shug'ullanish to'g'ri keladi? 2-3 oy vaqt ketadi. 3 kun be'tiborlik uchun 3 oy mehnat qilishga to'g'ri keladi keyin. 2-3 oy vaqt o'sha. Rezultatga chiqish uchun. Oh, oson emas. Qiyin sportdan so'ng. Aha. Ha, qiyin deb o'ylayman, ham zo'r sport deb o'ylayman. Zo'r degani, ya'ni qiziq, yoqimli. Qiziq. Mana qarang. Bugungi kunda ayni damda O'zbekistonda olib qaradigan bo'lsa, og'ir atletika u qadar ommaviylashmaganda baribir. Vaholanki, ikkita olimpiada oltin medalni qo'lga kiritgan sportchimiz bo'lishiga qaramasdan. Bu nima bilan bog'liq deb o'ylaysiz? Nimaga og'ir atletika unaqa zamonaviy tilda tirganda PR qilinmaganmi? Endi. Yo, ota-onaga bog'liq deb o'ylamayman. Shu yoshlar sportga bermasligi, qiziqtirmasligi. Shu sportga qiziqtirsa agar, shu sport ko'tariladi ancha. Hayot davomida ancha og'ir bosiq insonsiz. O'zi bu intervyuni qayta yozyapmiz. Buni kuzatuvchilarimiz ham bilishi kerak. Chunki sizni gapga solishi o'zi bo'lmadi. Aytingchi, siz uchun kimni gapi qonun? Kimni gapini qonun o'rnida ko'rasiz ayni damda? Trener. Ustoziz. Shu trenerimiz juda hamma narsasi quloq solish kerak. Akbar Jo'rayev o'zini 10 yildan so'ng qayerda va qanday ko'rinishda tasavvur qiladi? 10 yildan keyin. Bir tasavvur qilib ko'ringchi. 2031 yil oxiri bo'lar ekan, yangi yillar falari bo'lar ekan. Harakat qilaman shu sport bilan borishga. Sport sohasida qolishga. Sport sohasi
oxirgi chi bormaydi. Bor uchun harakat qilaman yana ikki taklifda chiqishga. Uchinchisiga endi o'ylab ko'rdik. Niyatingizga yeting, biz tilakdoshmiz. Nafaqat chiqing, balki oltin medallarni qo'lga kiriting. Shu oltin niyatim. O'zbekiston tarixini yangilab. Hali O'zbekiston tarixida bo'lmagan, hali bitta oltin bo'lgan. Endi keyingi Olimpiada ikkita qilish niyatim bor. Uchinchisi uchta. Uchinchisi uchta. Mana shu yillar davomida mana shu plankani oshirib borish uchun demak, biror kunni o'tkazib yuborish kerak emas. Mana shu yaqin 9 yil ichida siz maqsadingizga erishish uchun har kuni mashg'ulot zalida kuchingizni borini berishingiz shart. Albatta. Shu sport bilan ko'proq shug'ullanib, chalg'imasdan. Chalg'ish nima degani? Qaysi tomonga? Endi ko'proq ko'chaga chiqmasdan. Ko'p vaqtda trenovka zalda o'tkazish. O'sha tomon. Bizda misol. Ham trenovka qilib, ham ko'chaga chiqib yursa, bo'lmaydi. Voz kechish kerak undan. Yo. Odam o'smaydi, unaqa bo'lsa. Bittasi voz kechish kerak bor, sportdalasa. Ba'zida o'ylab qolmaysizmi? Hali siz juda yoshsiz-da. Mendan ham bir necha yosh kichkinasiz. Shu yoshda shuncha mas'uliyat, shuncha katta maqsadlar. Yoshlik o'tib ketyapti, bo'ladi-ba fikr. Tengdoshlarim yuribdi ko'chada, yana choyxonalarda yurishibdi, diskotekaga borishyapti, to'ylarga borishyapti. Qara, masalan, Instagramda yo rasmlarni ko'rib, bir xayolingizdan o'tmaydimi borish fikri? Yo, naqlasi o'tmaydi. Chunki mehnat qilsangiz, hammasiga erishasiz. To'ppa-to'g'ri. Ular havas qilishadi, boshqa og'aynilar, boshqa odamlar. Vaqt keladi, lekin nima foyda? Ishonamiz. Eng muhimi shundaki, siz ularga bilan qanchalik havas qilasiz yoki qilmaysiz, lekin o'zbek xalqi o'z o'g'lini sizga o'xshashiga havas qiladi. Istaydi bu narsani. Bu haqiqat, bu fakt. Endi keling, Olimpiada oltin medalini oldingiz, qaytdingiz yurtimizga va muhtaram yurtboshimiz bilan ko'rishdingiz. Bu qanaqa hislar? Siz doim faqat rasmini ko'rgan insoningiz bilan yonma-yon turish, u inson bilan suhbat qurish. Bu paytda hayajonda gapirgan gaplari esimdan chiqib qoldi. Ularga gapirgan gaplari, oldiga borgan paytdan so'rashgan paytdan qandaydir esimdan chiqib qolgan odam. Hayajon kuchli. Hayajon degan. Nimadir va'da berdingizmi prezidentimizga? Aytmoqchi edim, mana shu 2024 ya'ni 6 medal olib kelishga. Inshaalloh. Niyatingizga yetdi. Hayajon yetalmadi. Ko'p vaqt bo'lmadi. Hozir rasm tushamiz, qaytamiz. Qandaydir bir 2-3 ta jumla aytishga, kichik bir dialogga yuqoradi bo'ladi, lekin o'sha vaziyatda boy berib qo'ydingiz. Mayli, hech qisi yo'q. Niyatingizga yetsangiz, inshaalloh albatta 2024 yil Parijdan qaytganingizda mana shu fikr albatta o'zlariga yetkazasiz. Yaxshi, keyin ko'rishganda aytaman. Yaxshi. Aytib o'tdingiz-ku, ko'p narsadan voz kechishga to'g'ri keladi deb. Siz shu sport uchun hayotingiz davomida qurbon qilgan 3 ta narsangizni sanab bering. Nimalardan voz kechdingiz? Mana shu sportda dunyoni birinchi raqamli bo'lish uchun, Yaqinlarim, ota-onam, qarindosh urug', do'stlarim. Shularni voz kechdim, 3 ta narsa. Va ular bu narsani to'g'ri qabul qilishdi. Shoda bo'ylayman. Umid qilamiz. Armoningiz bormi? Shu onamni ko'p vaqt o'tkazish. Yonimda bo'lsa bo'l. Agar bir kun qaysidir kunni qayta yashash imkoni berilganda qaysi kunga qaytardingiz? Yoshlik. Qaysi kunni? Yoshlik ham ko'p-ku. Bitta kunni ayting va o'sha voqeani ayting. 18 yoshimda vafot etgan bo'lar. 18 yoshim. Qaysi kuniga? Qanaqadir ma'lum bir kun bormi? Eslasangiz, hali ham yuragingiz orziqib qilib ketadigan shu kun, yana bir marta yashagingiz kelgan kun. Ko'proq shu oila davrasi bo'lgan paytdan, o'sha odam bo'lgan payt, o'sha payt qaytgim keladi. Ko'proq vaqt o'tkazgim keladi o'sha payt, gaplashib. Ko'p gaplashmasin dedim. Nima uchun? Bilmadim, kam gap bo'lgani uchunmi? Demak, etilmagan ko'p gaplaringiz qolib ketgan ekan. Agar aytish imkoni bo'lganda,
qaysi jumlani ko'p aytgan bo'lardingizlar o'zingiz? O'sha kun berildi sizga, tasavvur qilinglik. Bu o'zingizga o'zingiz ayta olmagan, anchadan beri ichingizdan tashqariga chiqmagan pastir gapingizni balki yechim ko'nati bordir. Nima degan bo'lardingiz? O'sha suhbat jarayonida. Niyati samolga oshirdim deb aytgan bo'lardim. Amerikalik mashhur sportchi, suzuvchi Michael Phelps bir necha karra olimpiada g'olibi. Juda ko'plab sovrinlarni yutgan va shu qadar ko'p sovrin yutganki, u ishtirok etadigan musobaqada boshqa hech kim g'alaba qozonmagan. Ish shu qadar yetib borganki, Phelps o'sha suzish sportidan ketgan. Ya'ni har qanday sportchini boy aytib o'tdingiz, bu qisqa umr, bu karyera juda qisqa har qanday sportchida. Umrni juda katta qismini egallamaydi bu narsa. Phelps o'sha ketgandan so'ng o'sha o'z sportidan, suzishdan bir necha yil davomida motivatsiyasiz yashab, hatto o'z-o'zini joniga qasd qilishgacha borgan va taqdirning taqozosi bilan bu ishni amalga oshira olmagan va yana qaytishga majbur bo'lgan sportga o'zini o'tish uchun. Bu sport shunaqa narsa ekanki, insonlarning hayotini to'liq egallashi shart, har bir soniya sport bilan bo'lish kerak. Endi savol shundan iborat. Siz shu yoshda olimpiada g'olibisiz, jahon chempionisiz. Tengdoshlaringizdan har jabhada o'zib ketgansiz. Siz nimadan olasiz motivatsiyani? Hattoki mana o'sha olimpiadada dadangizni orzularini amalga oshirish siz uchun motivatsiya bo'ldi va siz buni amalga oshirdingiz ham. Endi nima sizni oldinga harakat qilishga, biror kunni o'tkazib yubormasdan mashq qilishingizga undaydi? Shu olimpiadada mash birinchi o'rinda turganimda o'sha paytda o'zim motivatsiya oldim o'zimdan. Ya'ni shu shaxsda turganingizda. Harakat qilsa bo'lar ekan, kengasi yana ikkita uchta olimpiada chiqishga uddalasa bo'lar ekan hammasidan degan xayol bo'ldi. Oyizlarga bilamisiz, kam gap insonsiz. Qaysi gapni juda ham ko'p aytgingiz keladi, lekin ayta olmaysiz? Ko'p gap ayta olmayman. Ko'p gap ayta olmayman. Eng ko'p qaysini aytgingiz keladi, lekin deb aytmay qo'ya qolasiz. Qaysi gap? Bu intervyuni ular ham ko'radilar. Yaxshi ko'rishni ayta olmayman. Bu xarakterdanmi? Yo'q, kam gapligimdanmi? Mana marhamat, sizda shans bor, imkoniyat bor. Yo'q, endi. Oldilarda aytmagan, hamma oldida aytamanmi deng? Parijdagi olimpiadada siz ishtirok etgan, Ruslan Nuriddinov ishtirok etadigan vazn olib tashlanadigan bo'ldi. Bundan xabaringiz bor? Bu bo'ldi. Olib tashlandi buni vazn. Endi qanaqa chora ko'riladi? Siz vazn qo'shasizmi yo bitta pastga tushasizmi? Bu borada yakuniy qarorga keldingizmi? Yo'q, hali kelmadi. O'ylaymiz. Katta vaznga o'tsam, qancha qiyin bo'ladi menga. O'zim katta sportchilarga chiqish kerak. O'zim katta veslarga chiqishim kerak. Vaznga qiyin bo'ladi. Lekin ves tashlasam ham o'zimga qiyin bo'ladi. Kuchingiz ketib qoladi jismoniy. Kuchim ketadi. Ham ko'p ves tashlashim kerak. Qancha? Hozir 109 dan chiqsam, 102 vesga tashlashim kerak. 7 kilo. Bu baribir seziladi musobaqalarda bu 7 kilo. Kichkina eshitilishi mumkin. Ha, albatta. Qiyin bo'ladi. Sonra jahon chempionatida 5 kilo, 6 kilo vesga tashladim. O'sha O'zbekistonga kelgandan keyin 10 kun ichida oxirida musobaqaga chiqqan paytim to'g'risi chiqqan paytdan 109.00 chiqdi. Olimpiada shu yoqqa chiqdi. Oxirigacha, mana qadalgan, taqalgan joyi. O'shanda 1 gram ko'p bo'lsa ham chiqarmadim suvga. Vazn tashlash nima o'zi? Siz qanaqa tashlaysiz vaznni? Har kuni tashlayman. Bu dieta qilish deganimi? Dieta ham qilaman, ovqatdan kamaytiraman. Sauna, shuna narsalar qilaman. Ter chiqaradi. Shuni tashlaymiz vesni. Ivanni qilaman. Shu vesni tashlaymiz. Bu musobaqa ancha qiynaldi. Umid qilamizki, Parijga, Parijda bo'ladigan turnirda, olimpiadada siz mana shu murakkab vaziyatga yaxshi variant bilan tashrif buyurib, o'sha vazn jihatida o'z maqsadingizga erishasiz degan umiddamiz. Eslatib o'tamiz, Sports.uz'dagi Dangal loyihasining eksklyuziv sonida Tokio olimpiadasi oltin medal egasi, bir necha karra jahon chempioni bo'lishiga qaramasdan o'z samimiyligi va insoniyligini saqlab qola olgan Akbar Jo'rayev bo'ldi. Tashrif uchun kattakon rahmat. So'nggi so'z o'rnida bizning kuzatuvchilarimiz uchun tilaklaringiz bo'lsa, marhamat. Rahmat sizlarga kattakon taklif qilganingiz uchun. Juda
yaxshi intervyu bo'ldi. Barchaga omad yor bo'lsin. Sizga ham kelajak ishlaringizga omad. Rahmat.